Yurtimiz turizm industriyasi imkoniyatlari, sayyohlar uchun yaratilayotgan qulaylik va sharoitlardan chet el mamlakatlari fuqarolarining xabardorligi yetarlimi? Albatta, bu savolning kelib chiqmasligi uchun xorijda O'zbekiston brendini qancha ko'p targ'ib qilsak, sayyohlar soni shuncha ortadi. O'zbekistonning Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi bilan hamkorlikda Moskva shahrida yurtimizning turizm salohiyatiga bag'ishlangan taqdimot o'tkazdi. MIT 2019. Umuman olganda mazkur xalqaro ko'rgazma mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida turizm sohasidagi eng yirik tadbir bo'lib, bu yil 230 ta davlat vakillari qatnashdi. Albatta, ular orasida yurtimiz ham sayyohlik salohiyatini namoyish etdi. Ta'kidlash joiz, O'zbekistonning xalqaro maydondagi bu kabi ishtiroki jahonning yetakchi kompaniyalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish, xorijdagi reklama ishlarini sifat jihatidan yangi darajaga ko'tarishga imkon bermoqda. Ko'rgazma doirasida bo'lib o'tgan uchrashuvlarda Rossiya tomoni hamkorlikda turizm industriyasi ko'rsatiladigan xizmatlar turlarini takomillashtirish bo'yicha aniq takliflar bildirdi. Top Trip Tip O'zbekiston, ya'ni O'zbekiston bo'ylab sayohat qilishga mo'ljallangan mobil ilova ishtirokchilarga taqdim etildi. Mazkur elektron qo'llanma Mir teleradio kompaniyasi bilan birgalikda Rossiyaning Apparel Group kompaniyasida ishlab chiqilgan. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasida ham sayohatlar va sayohat deb nomlangan taqdimot bo'lib o'tdi. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi bilan hamkorlikda tashkil etilgan tadbirda ikki mamlakat sayyohlik kompaniyalari vakillari ishtirok etdi. Unda elchi Botir Asadov mamlakatda viza rejimini liberallashtirish, xorij fuqarolarini ro'yxatdan o'tkazish tartibini soddalashtirish, turizm sohasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar haqida so'z yuritdi. Taqdimot doirasida Rossiya Federatsiyasi xalq artisti Yuriy Stoyanov O'zbekistonning Rossiyadagi turizm elchisi etib tayinlandi.